Assalomu alaykum, sizlar bilan avtomobil bozoridan Matiz narxlari bo'ladi. Hafta kuni yakshanba, kun sanasi 6 fevral 2022 yil. Bizni musofir yurtlardan yurib kelayotgan yurtdoshlarimiz, oltin boshlariz omon bo'lsin, ota-ona oila bag'riga sog' salomat kelishlik hammalaringizga nasib bo'lib yozarasiz deb qolamiz. Videoni qo'llab-quvvatlash uchun like tugmasi hamda podpisa tugmasini bosishni unutmanglar. Qani biz videorolikni boshladik. Do'stlar, sizlarga Matiz'dan ko'rsatishga boshladik. Hafta kuni yakshanba, kun sanasi 6 fevral 2022 yil. İlk avtomashinamiz oq rangdagi Matiz avtomashinasi. Bosh 3-chi pakalina metan, 3 poshinli katalizator, gidravlik konditsioner, motor holatlari idealni holatda. Diskasi 13 yumshoq balonlar o'rnatib qo'yilgan. Shuma izolyatsiya qo'yilmagan. Eshiklarimiz 2-3 ta oldin kinopka tog'imizga og'zini chiqib o'chiring. Yurilgan yo'li 122 000 km. Chiqon kiymagan, nelolim tashlangan. Mana shu Matiz avtomashinamiz. Hozir egalaridan ma'lumotini olamiz. Mana soat 12 bo'lmasdan bozorga o'sha mashinalar ham qoldi. Tog'a, buni kraskasi qanday? Kraskasi toza. Kraskasi toza, yili? Yili 2015. Yili 2015. Yurgan yurgani 122 000 ta, 3-chi pakalina metallari bor. Puli nech milyonmiz? 5200. 5200 dollar kami bor. Kelishtirib beramiz. Telefon nomeringiz ayting. 90lik 299 39 39 35. Mana shu telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar, kimga ma'qul bo'lsa. Ush Matiz avtomashinamiz. Aziz obunachilar, sizlarga Maloshin Sovetdagi best Matiz avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz. Buxoro avtomobil bozorida 3 poshinli. Evet, 3-chi pakalina metan, 4 poshinli best Matiz rullar gidravlika. Ush konditsionerlari bor, motor ishlab turibdi mana. Motorchasi ishlab turibdi. Diskasi 13 yumshoq balonlar qo'yilgan. Shuna izolyatsiya bo'lmagan, eshiklarimiz shunobga chiqorlar kiygizilgan. Chiqor kiygizilmagan, nelolim tashlangan. Yurgani 95 000 km. 95 000 km. Mana shu best Matiz avtomashinamiz. Hozir egalaridan ma'lumotini olamiz. Mana yili 15 yurgan 95 mingta ekan. Kraskalar qana? Kapot krilosida kraskasi bor. Puli nech milyonsizlar? Puli nech milyonsizlar? 5.5 kami bor-a? Kelishtirib beramizmi? Telefon nomeringiz ayting. 90lik 511 4488. Kimga ma'qul bo'lsa aloqaga chiqasizlar. 5.5 ekan. Yili 15. Sizlarga Mokrasval svetdagi Matizdan ko'rsatib o'tamiz. Rullar gidravlika 3 poshinlik avtomat korobka. Matiz yoqilg'isi propan. Diskasi yevro balonlari o'rtacha. Shuma izolyatsiya bo'lgan. Eshiklarimiz kinopka chiqov kiygizilgan. Korobkasi avtomat. Mana 116 mingta yurgan yo'li. 116 mingta yurgan yo'li Mokrasval, 3 yili 2013. Mana shu aka, kraskasi qanday buni? Polni shurlasida bor. Kapot krilosida kraskasi bor. Ular yo'q, tarpeda shuniki. Tarpeda o'ziniki shuma izolyatsiya bo'lgan ekan. Ko'sh. Yurgani 116 mingta bo'ladi. 116 mingta o'zini yurgan. 116 mingta. Puli nech bo'lyapti seni buni? Buni aka 4400 yo'qmiz. 4400 kami bor. Yili 2013. Kelishib beramizmi? 4 atrofa bitib qoladimi? 4 ta sali qorong. Sali qorong. Telefon nomeringiz ayting. 98lik 274 0092. Mana shu telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar. Kimga ma'qul bo'lsa best Mokrasval svetdagi avtomat korobka Matiz. Aziz obunachilar, sizlarga 2004 yil ishlab chiqarilgan arzonroq Matizlardan ko'rsatib o'tamiz. Buxoro avtomobil bozoridan. Xo'sh, yoqilg'isi metan. 3-chi pakalina. Polni prostoymi? Luks qilingan prostoy. Ichkarisi luks qilinganmi? Yuzin diskasiga yumshoq balonlar o'rnatib qo'yilgan. Shuma izolyatsiya bo'lmagan, eshiklarimiz kinopka chiqonlar kiygizilgan. Nenolim tashlanmagan, rezina tashlab qo'yilgan. Yurgan yo'li 209 000 km. Kraskalar qanday bunga? Polni asbijda. Stop, stopla yangi qo'yilgan. Ha.
Mordası 12 kılıngan deyordular. 4 yangi balon. Metanı bor. Yili 2004. Kraska sponlası bir şey. Bunu ne işbirde yoktular? 2800 dolar. Kamı bor ha? Kestir bir anız. Telefonu verir zaten. 99 lik 77 bana telefon olayla alakaya çıkarsın da kimge makul bese Matiz avtomaşinamız arkadaşlar sizlere JCV rengindeki Spark'dan Matiz'den kürsü metamız Matiz Best 3. paketini metan rulları hidravlik 4 porşinlik katalizatör motor folatı cüda acayip 3 diskesi 13 balon folatları acayip Şuna izolatsiya qo'ygan to'g'ri? Eshikla knopka, chiqolda kigizilmagan, qo'shning olim tashlanmagan, yurilgan yo'li 129 000 tami? Yurilgani 129 000 km. Mana shu. Matiz avtomashinamiz. To'g'ri? Yili 2010 dedingizmi? Yurgan 129 000 ta. Kraskalar qana? Bitta krilda kraskasi bor. Ha, pulni nech bilyapsiz? 3700. 3700 kam bor ha? Kam bor. Kelishtirib beramiz. Telefon nomeringizni ayting. 94lik. 033 79 79. Mana shu telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar, kimga ma'qul bo'lsa, Matiz. Sizlarga Salon Svetdagi Matizdan ko'rsatib o'tamiz, Buxoro avtomobil bozoridan. Qo'yish 3 porshinlik Tramblerda yoqilg'isi propan rullari gidravlika mana avtomashinamizda motor holatlari diskasi yevro balon holatlari ajoyib eshiklarimiz ikkita oldin knopka poliksda bu yurgan nechta 164 000 chiqol kigizilgan nilolim tashalgan aka mosha o'zizniki tirikchilik emas mashina egalaridan mana shu avtomashinamiz Aka yili 2009 yurgani 164 000 ta. Kraskalar qana? Polnas vijit bo'lgan. Shu pulni nech bilyapsiz? 3000 dollar. 3000 dollar kami bor. Kelishtirib beramiz. Telefon nomeringizni ayting. 91lik. 443 3700. 3700. 01. Mana shu telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar, kimga ma'qul bo'lsa. Mayli aka. Matiz avtomashinamiz. Arkadaşlar sizlere Ukrayna'daki Matiz'den körsüp etmemiz. Polnı prastoy mu? Polnı stıp prastoy Matiz avtomaşinasından körsüp etmemiz. Katalizatör. Ha katalizatör iş. Yok olgu benzin. Benzin, gazın mankoyun. Matoçası hem idealin kolatta. Siskesi Euro balon kolatları örtaça. Şuna izolatsiye bölmagen. Eşiklerin duruşunu. Şkol kigizilmagen. Nilolum taşlanmagen. Yürügen yolu 55.900 kilometr. 55.900 kilometr. Aga yılı ne için? 17 ne abi? Yılı 2017. Yürügen 55.000 deyken kraskası kana? Kraska yok garanti. Kraskası yok. Kulu ne için biliyor musun? 5300. 5300 kambo mu? Kambo. Geliştir bir ağız. Telefon numarı zaten? 90'lik. 414. 53.33. Bana telefon numarıyla alakaya çıkarsın. Kimga ma'qul bo'lsa agar Matiz avtomashinamiz. Azoblanishlar sizlarga yashil rangdagi Matiz avtomashinasidan ko'rsatib o'tamiz Buxoro avtomobil bozoridan. Mana mashinamizning motori ishlab turibdi. Metani bor, kondensator bor, gidravlikasi bor. Lux kondensator holatda. Diskasi, stakan diski, balonlari yangi. Shuna izolyatsiya bo'lmagan eshiklarimiz kinopka ikkita oldim. Chiqol kigizilgan, yurgan yo'li 130 000 milolimi bor. Mana shu Matiz avtomashinamiz. Aka bir kraskasi qana? Kraskasi faqat zanglar olingan, tamom. Ha, yurgan 130 000 ekan. Yili 2008. Pulni nech pul deyapsizlar? 3800 dollar kelishlar, ha? Telefon nomeringizni ayting. 88lik. 311 71 11. Mana shu telefon nomerlarga aloqaga chiqasizlar mayli aka. Kimga ma'qul bo'lsa, Matiz avtomashinamiz.